Qardosh, to'g'onlar, og'alar deylar. Bugungi kun shunday bir akamizni bir tavallud ayyomi munosabat bilan shu yerga yig'ilib o'tirgan ekanmiz. Bu yerga biza tashrif buyuribmiz. Jo'rabek bobo bloger gruppasi. Ro'zgul aka, shu farzandlaringiz, kelinlaringiz, nabiralaringiz orasida kimdan chiqdi deb o'ylaysiz syurprizni shu yerga kelishimizga sababchi bo'lgan? Biridan chiqdi. O'ylab ko'ringlar, qani kim topar ekan, bu yerga kelishimizga sababchi kim ekan? Hammasi bir-biridan mehribon. Hammasi siz uchun onamizni ko'nglidagi, ko'zidagi bir quvonchlarni ko'rish uchun harakat etib yurgan farzandlardan o'ylab ko'rmadingiz, topolmadingiz kim ekan? Jur'at olmagan. Kim ekan? Ya sizlar topolmaysizmi? Yine Rastambek'ten çıktı. Lan bugün bir yere geleceğim sebepçisi sizler bir o'zi bir nima desam ekan, kamtarin bir yigit, ko'nglida kir yo'q, hammaga hamisha yaxshilik, qo'limdan kelgan yordamni bering deb turishadigan yigit Dastonbek. Shu nomidan bu yerga kelib turibmiz, sizni shunday bir tabriklab. Onalik kasbi deb oladigan bo'lsak, bu butun umr davom etadi. U biror bir manfaatsiz, hech navsiz bolasini shu tarbiyalab voyaga yetkazib, bolali bo'lgandan keyin bolasini nabirasini voyaga yetkazib, tabrik tarbiyalab, o'zini bor mehrini berib, hech narsani ayamaydigan, kerak bo'lsa o'rni kelganda o'zini jonini berishga tayyor bo'lgan inson. Bu dunyoda boshqa biror kimsa yo'q, biror zot yo'q. Onalar, sizlarni boringizda, sizlarni Xudo taolo shunday yaratganlarga shukur. Sizlardek insonlar bor, ayollar bor, bu hayotda bizlar shunday bir bo'g'inlab yashnab yuribmiz. Sizlar boringizga shukur. Ona tobingiz qochmasin. Ona tobingiz qochmasin, dildan orom qochargan uyimizda rayhonlar suvsiz chanqab solarkan. Ona tobingiz qochmasin, ona tobingiz qochmasin, menga qiyin bo'larkan, kir ko'rmagan ko'ylaklar kirxonada yotar ekan. Ona tobingiz qochmasin. Ona tobingiz qochmasin, kapkir menga qolarkan, bemaza ovqatlarim faqat sizga yoqar ekan. Ona tobingiz qochmasin, ona tobingiz qochmasin, otam soqov bo'lar ekan, siqilgandan sigaret ovqat bo'lib o'tar ekan. Ona tobingiz qochmasin, ona tobingiz qochmasin, opam singlim og'rib qolar ekan, ko'zlariga yosh olib yoningizga yotib olar ekan. Ona tobingiz qochmasin, ona tobingiz qochmasin, dildan orom qochar. Kimdir savol berdi, aytgan Muhammad: yolg'iz sen rasulsan butun olamga, bu dunyoda kimga yaxshilik qilay, ota onamgami yoxud bolamga? Rasul javob qildi: tingla birodar, ushbu so'zni 3 marta quloqqa ilgin, onangga, onangga, onangga. Onalarimiz hamisha bizlarning duogo'yimiz, jannatimiz, yonimizda bo'laversin. Yana bir bor tabriklab qolamiz onajon. Bu yerda Dastonbek san'atimiz, sevimlikamiz, siz farzandlaringiz, qizingizdan ham ko'ra yaqinroq bo'lgan muhabbat etganmiz. Yana qizlaringiz bor. Bu yoqda turibdi chetda. Qani u qizlar? Hammasi shu yerda. Ular Bobomurod do'stimiz. Bu ham Xudo xohlasa tez kunlarda shu yerda bo'ladi, yanimizda bo'ladi. Buni nomidan ham sizni tabriklab qolamiz akajon. Eng yomon kunlar shunday bo'lsin, bu yana Xudo xohlasa to'ylar sartlayaqa degan vaqt faqat to'ya, to'ya, to'ya deb kelib o'tirish biz san'atkorlarni nasib etamiz. Yana bir bor tabriklab qolamiz. Beni yig'ilgan qarindosh tug'an, og'ayin, farzandlaringiz, shulardan ham bir ikki oz tilak istaklarni eshitib olsakdan keyin bir chiroylatib o'ynasak. Qizlarni, kelinlarni chiroyli o'ynab ko'rsak, Ro'za opamdan boshlayveramizmi? Xotin qizlar qo'mitasi raisida. Rahmat Jo'rabek, avvalambor savobli ishlar deyilsa. Allohim o'zi yor bo'lsin, madadkor bo'lsin. Sen ham tez arada uylantirib, sendan ham qutulib o'tiramiz. Ovsinjon 70 yoshingiz bilan tabriklayman. Ilohim uzoq umr, keng davlat bersin. Allohimdan panohida bo'lin. Jo'rabek bilasanmi, onalar eng oq sutiga beminnat odam bo'ladi. Onaning ta'riflasha. Dünya dünyala yetmedi. İlahi barcha onalar sog' bo'lsin. Shu qatori bo'lsin uzoq umr, keng davlat, shular baxtidan, taxtidan quvonib, biz cho'g'liqlardan to'ylarda aziz bosh bo'lib. Hiç qachon yiyilmamış bir xatamı yaşama size versin. Görmeyen günlerini size versin. İlahi tapkan tuqqanlarınız hamma yaxshi günlere, to'ylara buyursun. Babamın atam amansa gel, şundan bir chiroyli to'ylar. Şu aramızda hiç kim gitmeyin. Şu to'ylarda o'ynab, gülüp gülüp davran doldirib o'tirmoq hammamizga nasib ro'zasi. Hammamiz oilaviy baxt, farzanddan baxt kamolini ko'r, baxtimdan, taxtimdan quvonib, shukrona bo'lib yashamoq baxtini Allohim har biringizga 100 yillar nasib ro'zasi. Hayatta her birinizde o'zingizni o'rningiz bo'lsa, o'rningiz yo'qolmasin. Sog' salomat bo'linglar, to'ylarda yaxshi kunlarda. Ro'zagul opamni 100 yoshlarimdan birgalikda bo'lmoq Allohim nasib ro'zasi. Ukamiz ham. Qani? Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Xayrli yoshlarga Allah'ın bo'lg'aysan. Shu yoshlarni shu kunday ko'rib, shu aqtiqlardan cho'liqlar, cho'liqlardan yovliqlar ham ko'rib o'tirgan. Ilohim. Hamma xonadoningizda yaxshi kun to'y bo'lsin, tam topganlaringiz hamma yaxshi kunlarga buyursin. Doim shu boqib o'tirgan qurtlaringizdan qirmoningizdan barakat bersin. Sog'lik bo'lsin. Muqaddas benim Cho'lda uzoq yerlardan tog'lar ashib, bog'lar ashib Eshonqon keldi. Qarab tur, Eshon bo'ladi. Biz ajrayamiz. Sizlar ham ikkasi tilakni eshitamiz. Eshitaman tilakni. Doim sen to'ydan shunday qatnashgan. Nasib ko'p niyat xolos dedi. Bular bilan ko'z. Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Mana bugun Ro'zigul chiqaramiz, do'stimiz, ziyoratgohlarni birga aylanadigan ziyoratgoh do'stimiz. Bugun shuni tug'ilgan kuni ekan. Xudoyim bunga uzoq yosh bergay, keng davlat bergay. Xudoyim boqalarni, ortiq cho'g'liqlarni baxtini, taxtini suyanib bergay. O deraversin bechora Farhad soatni ko'rmagan kunlarni ham shunga bergay. Xudoyim boqalarni oldinda sog' salomat bergay. Ana rahmat. Endi Farhad ham o'zi bir alohida inson edi u. Bunday inson manimcha kam bo'lsa kerak. Bir mingdan bir bo'ladi dedi u. Ruschasini aytganda золотой inson dedi. Og'amiz endi shu insonni Assalomu alaykum davra qatnashchilari. Avvalambor shu o'tganlar ruhlari shod bo'lsin. Qonlarimizga hammamizga uzoq umr bersin. Shulardan bizga uzoq umr, bog' saodat tilayman. Shu oqtiq chig'liq bog'larni oldinda sog' yurgaysiz. Hammamiz oldimizda bosh bo'lib men bilan birga to'y tomoshani so'g'ib o'tirish nasib etgay. Uzoq yashang. Uzoq umr tilayman. Ayni Suyundik ham o'zi davom ettirasiz. Assalomu alaykum. Qatnashchilar bilan hamma uzoq umr tilaymiz. Vaqtimizda sog' yurib, ortiq chovliqlarni uylantirib, 100 yoshlarga kirgandan yubileylarni berib o'tiramiz. Ammo sog' yuring. Ro'zalik bilan bosh bo'lib yuringlar. Assalomu alaykum qatnashchilar. Ro'zagul opa tabriklaymiz. Uzoq umr, baxt saodat, shu vaqtda cho'g'liq, uylantirib, qizlarni chiqarib o'tirgandan hamma to'ylab keladi. Ammo xonadan to'ylab keladi. Ya erkak yo'qsa, o't xotala, qachon olasan? Yaxshi. Tabriklaymiz. Ko'p yashang. Ammo bosh bo'lib yashamizdan tugatilish nasib etsin. Yashab yuring ammo. Hammaga uzoq yash, hammaga yaxshi kun to'ylar bo'lsin. Opa tabriklayman. Uzoq umr tilayman. O'sha oqtil cho'g'larimizni bosh bo'lib, hamisha yonimizda sog' salomat bo'ling. Uzoq umr tilayman. Kelganingiz uchun rahmat hammaga. Davom etamiz endi. Tabriklayman. Güzel yaşlara gireyim. Sağlık olsun, hem baş bo'linglar. Cüzdanı kattasi doktor akamizni boshimiz. Gelinler. Ha, gelinlar. Kızım, kızım. Mana kelgan ekansizlar. Men nima uzoq umr tilayman. Ishqilib shu bolalarni baxtini taxtini suyandirmak nasib etsin. Uzoq umr tilayman. Sog' bo'ling, ammo oldimizda bosh qashib yuring. Umringiz uzoq bo'lsin. Hech avval sog' bo'linglar. Sen aqtiq cho'liqdan to'rlarni ko'rmak, birgalikda yurmak nasib etsin. Men sog' bo'linglar. Hech hech yerga ketmayapmiz. Birgalikda yuramiz. Eng katta qizimiz. Seyid aka, sizlar to'rtlikami eshitamiz, a? To'rtlik. Assalomu alaykum. Yigitdegan uzoq umr, keng davlat. Aka, shod bo'lsin. Akalar Duboyim. 150 yoshga kelgandan ishlatib, bundan yaxshi aqtiqlarni, cho'liqlarni doimiy o'tirganimizdan Xudoyim sog' salomat shu yerda birgalikda yurgaymiz. Ammo shu xonadonimizda yaxshi kun bo'lsin, to'y bo'lsin. Hamma yaxshi kun ekan. Mehribon. Canım hanım, yaşı koyamam. Assalomu alaykum deganlarimizda mana bugun shu enamni 70 yosh yubileyini nishonlatganmizda Xudoyim baxtimizda hamma eldimizda sog' yurgay, boshimiz ko'p o'tirgan 100 yoshlarga kelganda shunday tabriklab gap o'tirish hammamizga nasib etsin. Bizlarga deb gap sizlar rahmat. Sizlardan shu bo'lgan kunlarimizda to'ylarimizda borib xizmat etish nasib etsin. Ana hamma vaqt baxtimizga sog' bo'lib, eldimizda bosh bo'lib yuring. Mamam tabrikliyman. Yomonadingiz. Qolaversa, bu yerda safarda yurgan do'stlarimiz, og'alarimiz bor ekan. Rahmatjon, Surojbek. Mana alohida tabriklab qolamiz akajon. Qani yana tilak istak bildiradigan insonlar bormi? Kim? Ha, Jur'at tamom safardan. Qolaversa, kuyovlar Ro'shan ham. Bu ham safarda hisob, ha? Ular nomidan tabriklab qolamiz. Uzoq yashaylik, Uzoq yashasin. Mikrofonni yaqinroq ko'r. Bunday yoshlarni ko'pini ko'ring, cho'liqlaringizni rohatini ko'ring. Qani Gulixon, sizni Hammasini boshida o'zi har doim. Iloyim, sen ham Qani endi Dastlabki alohida bir ikkalasi ekan eshitmasa. Qani? Assalomu alaykum qarindoshlar, o'g'onlar. Mana bugun enam tug'ilgan kun ekan. Mana tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Ilohim shu 100 yoshlarga kirganingizda ham shunday deb og'ayni o'g'onlar hammasi yig'ilishib, bundan ham ko'p ko'payishib o'tiradi. Ilohim shu aqtiqlaringiz, sovuqlaringizni yo'l ko'rganingizda ham shunday deb o'ynab kulavering. Biz ham vaqtimizga sog' bo'ling. Shu maydondagi og'aynilar nomidan ham tabriklayman. Baxtli bo'ling. 70 yaşınız mübarek olsun. Şimdi 100 yaşlarınızdan şunu kutlap gelip oturmak nasip etsin. Şu Aqtıqımız Şahsever nomidan tabriklayman. Kuyovingiz Zepar nomidan tabriklayman. Iloyim sog' yurgaysiz, hamisha yaxshi kunlaringizda qutlab yurmak nasib etsin. Aqtiq chovluqlarni, yovluqlarni uylantirib, boshini yurgaysiz. Tabriklaymiz tug'ilgan kuningiz bilan, iloyim yaxshilarga kirgaysiz. Hamma o'ynab kulib, bosh bo'lib o'tirgaysiz. Ana rahmat og'a. Xudo xohlasa tilak istaklarni eshitib oldikmi? Qolgan endi tilaklarni o'yin bilan bajaramiz. Akajon, umringiz bundan ham uzoq, bundan ham go'zal. Farqatam deb hamisha ortiqlarim, nabiralarim shunga shom bo'lib, har kuni to'y, bayram bo'laversin. Sizni hojani qo'lingizni tabriklab o'tirish bizlarga nasib etaversin akajon. Iloyim yana bir bor tabriklaymiz sizni. 18 yoshingiz muborak bo'laversin. Bugungi syurprizimiz sizga yoqdimi? Oltinlaringizdan, qizlaringizdan xursand bo'ldingizmi? Biza bir chiroyli fotiha bersangiz, bo'lmasangiz. Bizlar ham Hadi ertaga kelib pastalar inglatma, ha? Xotin qizlar qo'mitasini eshittiravering. To'g'ri aytaveringiz. Biz eshitib olamiz, amin. Amin Allah'ın bir varım. Bugün şimdi bir kutlu gün ekan. Şu Rozugul olsun 70 yaşa girdi. Allah'ım ilan yana 100 yaşlara girdi. Allah'ım nasip eylesin. Allah'ım dasturxonda baraka, xonadonlarimizda fayzu barakat, o'zimizga sog'lik, salomatlik, farzandlarimizga baxt kamol bersin, baxtini, taxtini butun etsin. Farzandlar baxt kamolini ko'rib, baxtidan, taxtidan quvonch, shukrona qilsin Rabbim. Har biringizga 100 yillar nasib eylesin inshaalloh. Allah'ım her biriniz için rızk eşiklerini, bereket eşiklerini, amet eşiklerini, merhamet eşiklerini, sağlık, selametlik, ve hatırcamlık, abatlık, ferahlık ve baxt eşiklerini açık olsun. Rabbim rızkımıza dinlik etip, osmandan, yerden, suzdan rızkımızı var getirgese. Elhamdülillah, ellezze tamana ve sokana minel muslimin. Biz nedir biçirgen, rızklandırgan, rızkımızı yetirip duran Allah'ım özüne bir ədəd həmdü sanalar ve durudu salavatda olsun. Allah'ım şimdi kutlu mübarek günleri hemen getirsin. Nafaka 70 yaş, 100 yaşlara girmeklikten, 110 yaşlara girmeklikten Allah'ım hemen meyze nasip eylesin. Allah'ın nezerinde bulunun, Allah'ın penahında esiresin. El-Hafiz ismi ile her birinizde penahında esirer. El-Vedud ismi ile Rabbim hemmenize nezerini saptırılsın, türlü bela afet kazalarından özünü saklap, şimdi şükrana güllerde yaşamakla Allah'ım hemmemize nasip eylesin. Allah'ım yar, medetkar olsun. Görəbil sən işlərinə amet. İlahim həmməni köynəni alıb yürüsən, sənəm bir köynündəydi, çıraylı kızını alıb toylatıb oturmaq nəsib eylesin. Şu toylarında hemmemiz varıb, İlahim xidmətdə oturub, boşluqla Allah'ım nəsib eylesin. Hər bir bəndən tapqan tutanına barakat, ömrünə barakat ətib, yiğitlərimiz İlahim Xarəzmin ən saxi, səxavətli baylarından bulmaqlıqla Allah'ım həmmənizə nəsib eylesin. Rızkımıza genlik ətib, Allah'ım hər bir amanətini amanda saxlasın. Toylada, yaxşı günlərdə görüşməklə həmməmizə nəsib eylesin. Yenə bir həmmənizə katta rahmat, e'tibor uchun.